Bismillahirrahmanirrahim. Hop, savol bo'lyapti. Hozirgi zamondagi tasvirchilik kasbi joizmi yo'q? Tasvirchilik deganimizda, ya'ni jihozlar bilan, hozirgi zamondagi apparatlar bilan tasvirga olishlik, chizishlik emas. Shu to'g'risida savol bo'lyapti. Hop, bu savolga endi javob berishlik uchun birinchidan tasvirning hukmini bilishimiz kerak. Buni biz oldingi savollarga javobda aytgandik. Ya'ni shunchaki tasvirga tushishlik, uni qog'ozga chiqarmasdan bunda ixtilof bor. Joiz deganlar ham bo'ldi, nojoiz deganlar ham bo'ldi. Xo'p, endi agar endi to'ylarda tasvirga tushirishlik haqida so'raladigan bo'lsa, bu to'ylarda erkak ayol aralash bo'ladigan to'ylar, ayollar bezanib, yasanib chiqadigan, qo'shiqlar aytiladigan, dasturxonlarga mast qiluvchi ichimliklar qo'yiladigan to'ylar yoki har qanaqa yig'inlar, shunaqa narsalarda tasvirga tushirilishlik haqida so'ralayotgan bo'lsa, bunda hech qanday shubhaga o'rin yo'q, bu narsa harom. Uni ortidan topilgan pul ham harom. Nima uchun desa, Alloh taolo oyatda aytgan. Faqat nazzala alaykum fil kitob an idza sami'tum ayati illahi yukfar biha va yastahza'u biha fala taq'udu ma'ahum innakum idzan mithluhum. Alloh taolo oyatda aytadi. Alloh Qur'onda oyat nozil qildiki, agar bir o'rinda Allohning oyatlari istehzo qilinadigan bo'lsa, ya'ni o'tirib olib hech Allohdan qo'rqmasdan shunaqangi fahsh, munkar, harom ishlar qilinadigan joy bo'lsa va Allohning oyatlariga shunaqangi kofir bo'linadigan joy bo'lsa, ana bu joyda o'tirmanglar, agar o'tirsanglar sizlar ham o'shalarning biridirsizlar degan. Agar o'tirsanglar sizlar ham o'shalarning biridirsiz degan. Shuning uchun bunda shubha yo'q. Ana bu tasvirga tushiradigan odam o'sha yerda o'tirish ham emas, shunchaki ularni shu fe'lini tarixga muhrlash bo'ladi. Ularni shu fe'lini, ya'ni ochiq sochiq ayollar, xamir ichilayotgan dasturxonlar, qo'shiqlar aytilayotgan davrlar, o'shalarni tarixga muhrlash hisoblanadi. Shuning uchun ham Umar ibn Abdul Aziz radhiyallohu anhu ni oldilariga bir guruh insonlarni ushlab kelishgan. Umar ibn Abdul Aziz oldiga olib kelib, ular mast qiluvchi ichimliklar ichibdi deb, ularni jaldalang, darra uring ularga deb olib kelinganda, Umar ibn Abdulaziz haligilarda darra urmoqchi bo'lganda, bir inson aytganki, ularni ichida bittasi ro'zador ekan degan. Ya'ni o'zicha, demak, bunga uzr bermoqchi bo'ldi. Bu ro'za tutgan ekan, demak, o'zi yana ichmagan ekan demoqchi bo'ldi. Lekin nima bo'lganda ham o'sha mana bu pianistalarni oldida o'tirdi. Shunda Umar ibn Abdulaziz aytganki, o'sha ro'zadordan boshlaydilar unda darralashdi degan. Nimaga desa, chunki ro'zador nima qiladi yerda degan. Ya'ni pianistalarni oldida yoki Alloh taoloni hech hurmat qilinmasdan aroq ichib o'tirilgan dasturxonda u nima qiladi deb yuqoridagi oyatni o'qib bergan. U ham o'shalarni misli degan. O'sha joyda o'tiribdimi? U ham o'shalarni misli degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, munkarni qo'ling bilan o'zgartir deganlar. Qodir bo'lmasang tiling bilan o'zgartir deganlar. Demak, hozir bu tasvirga tushiradigan odam qo'li bilan ham o'zgartirmaydi, aksincha o'sha to'ylarda yoki boshqa narsani qo'li bilan o'shani tarixga muhrlaydi. Tili bilan ham o'zgartira olmaydi. Balki o'shalarga qo'shilib nima desa deydi, hamma gapni gapiradi. Agar qodir bo'lmasang qalbi bilan o'zgartir deganlar. Qalb bilan o'zgartirish shunchaki yomon ko'ryapman deb o'tirish emas. Qalb bilan o'zgartirishlikni alomati o'sha davradan chiqib ketish. Ana shu qalb bilan o'zgartirish deyiladi. Endi o'shani yomon ko'rib o'tirish. Qayerda u odam yomon ko'rib o'tirmaydi, ular bilan kulishadi, ular bilan hazillashadi tasvir tushirayotgan odam. Keyin bunda yana boshqa bir qancha yomonliklar bor. Yuqorida aytganimizdek, u ayollarni tasvir tushirishlik uchun ularga qaraydi, haromga qaraydi. Ular bilan hammasi bilan gaplashadi. Yana bu bir jihatdan yana haromligi. Ikkinchi jihatdan yana haromligi, yuqorida aytganimizdek, musiqalar xohlasin xohlamasin uni quloqiga kirib turadi. Musiqa quloqqa kirdi deganligi shayton vasvasaga yo'lni ochdi degani. Musiqa haromligi dalil ko'p. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, ummatimdan bir guruh insonlar qiyomatdan oldin qiyomatlarda alomatlaridan biri saykun lazim ummati yasahilunal harira val ma'azif. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, ummatimdan bir guruh insonlar bo'ladi qiyomatdan oldin. Ular erkaklar o'zlariga ipak ipak kiyim kiyishlikni va tilla uzuklar, tilla taqinchoqlar taqishlikni erkaklar o'zlariga halol qilib oladi.
va qo'shiqlarni o'zlariga halol qilib oladi, musiqani o'zlariga halol qilib oladi deganlar. Demak, ana bundan chiqyaptiki, mana shu go'yoki halol qilishga o'xshab qoladi, uni tasvirga olish, o'shani oldida sukut qilib qarab turaverishlik. Yoki Alloh taolo oyatda aytadi, musiqa kirgandan shaytonga yo'l ochiladi deganligimizni tasdiqi mana shu oyat. Alloh taolo shaytonga aytgan, "Vastafziz man istata'ta minhum bi sawtika va khaylika va vastafziz minhum man istata'ta bi sawtika va ajlib alayhim bi khaylika va rajlika va sharikhum fil amwali wal awlad va a'idhum va la ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura." Alloh taolo aytayaptiki, bu insonlardan qo'lingdan kelganini o'zingning ovozing bilan yo'ldan urgin degan. Ulamolar bu oyat tafsirida aytishganki, o'zining ovozidan maqsad shaytonning ovozidan maqsad musiqa deyishgan. Mana bu oyat ma'nosi shu. Demak, mana shaytonni yo'ldan urishligini Alloh taolo uni ovoziga bog'ladi, ya'ni musiqaga bog'ladi. Musiqada inson qulog'iga kirdimi, qalbga shu ma'siyat tushadi, xolasin xohlamasin. Mana undan keyin aytadiki, ularga otliqlar va piyodalaring bilan bostirib borgin deydi shaytonga. Ya'ni mana bu demak, butun shaytonlar bostirib kelishligiga, inson o'shanda himoyalanolmasligiga sabab ana shu quloqdan musiqa kirishi bo'ladi. Va ularga mollari yo bolachaqalarda shirik bo'lgin deydi. Va ularga har xil orzu umidlarni bergin deydi. Lekin shayton ularga aldovdan boshqa orzu umid bermaydi deydi. Ya'ni bu tajribadan o'tgan narsa, hamma biladi buni. Inson qulog'ida musiqa kirsa, hayollari har tarafga qarab, orzu umidga qarab ketadi. Quruq u haligi insonni zehnini pichoqqa to'ldiradi. Kim nimalarni orzu qilib, havas qilib, o'ziga o'zi mahliyo bo'lib qoladi. Mana bu o'sha musiqaning ta'siri va mana shu yuqoridagi Alloh taoloning so'zini tasdig'i bo'ladi. Shuning uchun unda tasvirga olayotgan odam majbur o'sha narsaga uni qulog'iga kiradi. Va yana bir yomon nuqta berdi, eng katta yomonliklardan biri xamir ichilayotgan, ya'ni mast qiluvchi ichimliklar ichilayotgan davralarda u inson o'tirishga majbur bo'ladi, tasvirchi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, sahih hadis, Imom Tirmiziyda kelgan, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yajlis ala ma'idatin yudaru alayha al-khamr." Kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, xamir aylantirilayotgan dasturxon ustida o'tirmasin deganlar. Ya'ni hozir iymonga bog'layapti Rasululloh. Mu'min bo'lsang qirash ustida deyapti. Ya'ni bu katta og'ir gunohlarga bog'lanadi. Katta og'ir gunohlarga bog'lanadi. Demak, tasvirchi majbur hozir kunda u deyarlik biz tomondagi to'ylarda mast qiluvchi ichimlik qo'ymasdan to'y bo'lmaydi. Shuning uchun unda holatlarda bu odam mana shu hadis ostiga, mana shu tahdid ostiga kiradi. Bu nihoyatda xatar bo'ladi. Bundan boshqa bir qancha hadislar ko'p. Ya'ni xamir ichilgan dasturxonda la'nat yog'ilishligi va u xamirda masalan Rasululloh 10 toifa inson mal'un bo'ladi, la'nat ostida qoladi deganlar. Ya'ni o'sha xamirga ishtirok etgan har qanday mast qiluvchi ichimlikka, ya'ni ishtirok etgan har qanday inson, ko'tarib olib keluvchisimi yoki boshqami, hammasi shu la'nat ostiga kiradi deganlar. Mana bu inson ham shuning uchun o'sha hadisga kirib qoladi. Mana shu jihatlardan va yana Alloh taolaning so'ziga bo'ysungan holda Alloh taolo aytadiki, "Ta'awanu alal birri va taqva va la ta'awanu alal ismi val udvan." Yaxshilik taqvoda o'zaro bir-birlaringizga yordam beringlar, gunohda yomonlik, mana shunaqangi fahsh ishlarda bir-birlaringga yordamchi bo'lib qolmanglar degan. Tasvir chiritgan odam mana shunaqangi gunoh, fahsh ishlarda bir-biriga yordamchi bo'ladi. Ular keyin haligi tasvirni ko'rib maza qilib o'tirishadi. Uyda ichgan odam ichganligini ko'rib maza qiladi. Yarim yalang'och bo'lib chiqqan ayol o'ziga o'zi mahliyo bo'lib keyin tomosha qilib maza qilib o'zini tomosha qiladi va boshqa erkaklar uni tomosha qiladi. Ana shularning hammasining gunohi mana shu tasvirchining bo'yniga ketadi. Alloh taolo oyatda aytganidek, "Va la yahmilunna afqalahum va afqalan ma afqalihim va yusalanna yawmal qiyamati amma kanu ya'malun." Ular o'zlarining gunohlarini, o'zlarining gunohiga qo'shimcha ravishda boshqalarning gunohini ham bo'yinlariga ko'tarib keladilar degan. Ya'ni ana shunga o'xshagan sabab chub qo'yganligi uchun. Demak, bunda bir qancha mana yomonliklar qo'shilyapti. Shuning uchun bunaqangi tasvirchilik harom bo'ladi. Bunaqangi tasvirchilik harom bo'ladi. Uning orqasidan topilgan pul ham harom bo'ladi. Inson ya'ni rizq masalasida bilib qo'yish kerak. Rizq Allohning huzurida. Alloh taolo oyatda aytadiki, "Va fis samai rizqukum." Rizqlaring osmonda deydi. Ya'ni Allohning huzurida degani. Allohning huzurida bo'lgan rizqni Allohning g'azabini keltirib topib bo'lmaydi. Inson shuni tushunishi kerak. Allohning rahmati, Allohning
rizosi bilangina ana u samodagi rizqni alloh taolo bandaga o'ziga tushiradi. Hech allohning g'azabi bilan rizq topilmaydi. Rizq bo'lib ko'rinsa ham barakatsiz rizq bo'ladi. Bunda hech qanday yaxshilik chiqmaydi oqibatdan. Bu dunyoda ham oxiratda ham o'ziga balo bo'ladi. Shuning uchun inson rizq deb bunaqangi ishlar bilan shug'ullanmaslik kerak. Alloh a'lam.